Saodat asri qissalari 2-chi kitob 23-chi qism Hijrat yurtida zafarlar. Atrofni o'rab olgan xushbo'y vahiy quchog'i. Malaklar ila birga Jabroil kelgan chog'i ta'sis bo'ldi u yerda. Büyük irfon uçağı, bir yanda şalli Badr, bir yanda Uhud dağı. Qarorgohi Nabiyidir, Madinaning tuprağı. Ko'ngil u yerda topur, şifoni har dardiga, u yerdan yo'l topilur, Rabbimning jannatiga. Ming salom, ming tahiyya u shaharning ahliga. Xohlang Yasrib deysizmi, xohlang go'zal Madina, tanlangandir yurti deya Habibi adibiga. Nur gulidir sahrosi, nurdir yashil qubbasi, malaklarga o'rnakdir ham Hazraj hamda afsi. Abu Bakri, Umari, Zaynabi va Oyshasi bir o'lkaki masjidi, go'zal jannat bog'chasi. O'sha yerdan yuksaldi olamga azon ovozi. Madinaning Bani Najjor mahallasidagi balaxonali muborak uy. Uning boshqa uylardan farqli bir ahamiyat qozonishi mumkinligi shu kungacha hech kimning tushiga ham kirmagan edi. Hatto xonadon sohibi Abu Ayyub Xolid ibn Zaydning o'zi ham necha soatlar avval bu uyda farishtalar, nabiylar sultoni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni kutib olish shodiyonasiga tayyorgarlik ko'rganlarini xayoliga keltirmagan edi. Bu xonadonda Allohning eng oxirgi va eng buyuk payg'ambari mehmon bo'ladi. Uning bu yerda to'xtashini, bu yerda qo'nim topishini bir qaraganda uy sohibi Abu Ayyub istadi. Ammo haqiqatda buyuk Alloh taqdir etgan edi. Eskidan Yasrib deb atalib kelgan bu shahar Hazrat Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ikkinchi vatan bo'lar ekan, o'sha kunlardan beri payg'ambar shahri ma'nosida Madinatun Nabaviyya, qisqacha Madina deb atala boshlandi. Boshini ko'targan holda bir o'nga bir chapga burib ilgarlayotgan tuya bu xonadonning ostonasiga o'z xohishi bilan cho'kmagan edi. Zero nabiylar sarvari bu tuya xususida unga tegmanglar, u ma'lum bir vazifaga ma'murdir deb ta'riflaganlar. Binobarin belgilangan joydan bir qadam ham u yoq bu yoqqa o'tib ketishi imkonsiz edi. Butun dunyo birlashsa ham uni shu cho'kkan joyidan boshqa bir yerga cho'ktira olmas edi. Boshiga baxt qushi qo'nganini ko'rib, ko'zlari sevinch yoshlariga to'lgan Abu Ayyub tushida ham ko'rmaydigan bir toleyni o'ziga nasib etganini nihoyat his eta boshladi. Payg'ambarimizga: "Ey Rasululloh, siz lutfan yuqoriga chiqing. Men ayolim bilan pastda tura qolamiz" dedi. "Ey Abu Ayyub, bizga va bizni ko'rgani kelganlarga qulayroq yer pastki qavatdir." E'tirozga o'rin qolmadi. Er-xotin shu kecha Rasululloh sallallohu alayhi va sallam joylashgan xonaning ustida qanday yotib uxlashlarini tasavvur etdilar. Xonaning bir burchagiga qisilib yotishdan boshqa chora yo'q edi. Ammo ish shu bilan bitmadi. Obdasta ag'darildi, darhol yopinchiq ko'rpalarini suv ustiga tashladilar. Pastga chakka o'tish xavfi taka pukalarini chiqarayozgan edi.
Hech kimga nasib bo'lmagan saodat bu kecha ularga nasib etgan, endi qo'ldan kelgancha hurmat va ikrom ko'rsatish lozim bo'lgan bir paytda tepalardan chakka o'tkazib yuborilsa. Axir nabiylar sarvari o'sha zahoti uyquga tolgan bo'lsalarda yo'l charchog'i hali ketmagan edi. Uyda yopinadigan boshqa hech narsa yo'q edi. Abu Ayyub bilan xotini shu kechasi necha bor uyg'ondi. Har uyg'onganida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam pastimizda yotibdilar. Biz bo'lsak, u kishining ustilarida bemalol dam olib yotibmiz degan xijolatli tuyg'u hech tinchlik bermas edi. Tong otgach Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga yana yuqoriga chiqishni taklif etishdi. Rasuli akram sallallohu alayhi va sallam yana ayni javobni berdilar. Bu safar Abu Ayyub odob, iymon va vijdon azobidan sizib chiqqan bir ifoda bilan: "Siz pastda qolarkansiz, biz yuqoriga chiqa olmaymiz, ey Rasululloh," dedi. Bu samimiy ifodalar o'rinlar almashishi uchun go'zal bir vosita bo'ldi. Nonushta qilindi. Quyosh bir miqdor ko'tarildi. Bani Najjor oilalardan yosh-yosh qizlar dav childirma chalib bir ovozla: "Najjor qizlarimiz biz. Ne baxt, ne saodat. Qo'shni bo'ldilar bizga payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallam baytini o'qiy boshlashdi. Nabiy akram sallallohu alayhi va sallam tashqariga chiqdilar. Kulimsiragan holda: "Sizlar meni yaxshi ko'rasizlarmi?" deya so'radilar. "Ha, ey Allohning rasuli, yaxshi ko'ramiz," degan javoblar yangradi. "Allohga qasam, men ham sizlarni yaxshi ko'raman. Vallohi, sizlarni sevaman. Alloh shohid, ko'nglim sizlar bilandir," dedilar sarvari olam sallallohu alayhi va sallam to'lqinlanib. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ziyoratga kelganlar bilan ko'rishdilar. Madinani aylangani ko'chaga chiqdilar. O'rin bo'ldi deguncha do'stlariga islom dinining ahkomidan og'iz ochar edilar. Bu orada yahudiy olimlarining kattalaridan Abdulloh ibn Salom ham Rasulullohning suhbatlarini eshitib qoldi. "Ey insonlar, oralaringizda salomni va salomlashishni yo'lga qo'ying. Mehmonlaringizga ikrom ko'rsating. Qarindosh urug'ingizga hurmat bilan muomala qiling. Hamma uyquga ketsa, siz Allohga ibodat qiling. Salomatlik ila jannatga kirgaysiz," der edilar u zot. So'zi go'zal, dilbar, nutqi viqorli bir shaxsiyat edilar. Abdulloh u yerdan ketar ekan ichida tipirchilagan bir tuyg'u tilga kirdi. Bu chehraning egasi yolg'onchi bo'la olmaydi. O'sha kecha Huy Ayyi va Abu Yasir ismli ikki yahudiy aka-uka uylariga so'lg'in bir holda qaytishdi. Boshlari egik, qo'llari tolg'in, iyaklari osilib ketgan, go'yo dahshatli bir narsa ro'y bergandek, yo biror noxush xabar olgandek, yoki haqoratlangandek. Huy Ayyaning qizi Sofiya har oqshom otasini yo'ldayoq qarshilar, quchog'iga otilar edi. Bu oqshom ham uzoqdan ko'riboq chopqillab keldi. Ammo otasi go'yo hech narsa ko'rmaganday yonidan o'tib ketdi. Ichkariga kirishdi. Ovozsiz o'tirishdi. Ozgina vaqt o'tdi, lekin ko'zlaridagi so'lg'inlik o'zgarmadi. Nihoyat Abu Yasir tilga kirdi. Boshini ko'tarmasdan yerdan ko'zini uzmay so'z boshladi. "Seningcha o'sha odam haqiqatdan shumikan?" Huy Ay g'amgin
ovozda javob qildi. Aslo shubham yo'q. Mutlaqo o'sha. Ya'ni uni taniding-da. Aminmisan shunga? Ha. O'sh endi nima qilish kerak deb o'ylaysan? Biror fikring bormi? Dushmanlik? Dedi. Qo'yay. Tog' o'lgunimcha, o'ligim bilan mozorga kirgunimcha dushmanlik qilaman. Shu yerda gap uzildi. Sofiya ham bu gaplarni eshitdi, lekin hech narsa anglamadi. O'lgunicha dushmanlik qiladigan odam kim edi? Uning gunohi nima? Otasiga, amakisiga yoki oila a'zolariga nima yomonlik qilgan u? Kim bu odam, otajon? Bizga nima yomonlik qildi? Sofiyaning ko'zlarida shu savollar yozilgan edi. Bu ko'zlar bir oz so'ngra amakisiga ham tikildi. Ammo javob topa olmadi. Otasidan, amakisidan sado chiqmadi. Qani qovoqlari ochilsa, aksincha tishlari g'ichillar, hamon huzursiz bir holatda edilar. Sofiya bu vaziyatda biror javob olish imkoni yo'qligini tushungan edi. Oradan kunlar o'tdi. Sofiya uylariga kelgan bir necha yahudi bilan otasining suhbatlarini eshitib qoldi. Tushunishcha shaharlariga bir payg'ambar kelgan. Makkada uni sig'dirmaganlari uchun Avs va Xazraj qabilalari uni bu yoqqa taklif qilishibdi. Hozir Bani Najor mahallasiga o'rnashgan emish. Mehmonlardan biri ko'pdan beri kutayotganimiz payg'ambar shu emasmi dedi. Huyay yuragi siqilgan holda ha o'sha dedi. Nimaga unda jim turibmiz? Nega darhol iymon keltirmayapmiz? Qachondan beri arablarni u bilan qo'rqitayotgan edik-ku. Huyay unga anqovlik qilma deganday ma'noda, bu odam Xorun payg'ambarining naslidan emas, ya'ni sen o'ylayotgan yahudiylardan emas. Biz esa o'z nazlimizdan, dinimizdan bo'lmagan payg'ambarning ketidan ergashmaymiz dedi. Shavar-shavar shu tariqa davom etdi. As'ad ibn Zurora kelganini xabar qilishgan edi. Nabiyi akram sallallohu alayhi va sallam uni eshikdan kutib oldilar. Marhamat ey As'ad, ichkariga kir. As'ad bir sadr keltirgan ekan. Shunga ishora qilib buni siz uchun yasattirdim. Ey Allohning rasuli, ustida yotib istirohat etarsiz devdim, dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam chehralariga quvonch alomatlari indi. Hadiya Rasulullohni sevintirganini ko'rib As'adning ko'zlari yoshlandi. Sayyidul Anbiyo hazratlarining bunday arzimas xizmatiga shu qadar mamnun bo'lishlarini kutmagan edi. Ammo payg'ambarimizni xursand qilgan narsa moddiy qiymati jihatidan arzimas bo'lmish sadr emas, balki uni yasattirib hadiya qilgan insonning samimiyati va nozik tuyg'usi edi. Sadr saj daraxtidan yasalgan xurmo novdalari ila to'qilgan, ustiga bir bo'yra solingan samimiy va xolis niyatda qilingan bu hadiyadan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam haqiqatan juda ham xursand bo'lgan edilar. Shu kundan e'tiboran to umrlarining oxirigacha As'addan aziz estalik sifatida shu sadrda uxladilar. Abu Ayyub bilan xonimi xonadonning muborak mehmoniga taom tayyorlab, dasturxon tuzashar, ortgan qismigina barakot tilab o'zlari yeyishar edi. Boshqa mu'minlar ham qarab turishmadi, ular ham pokiza niyat ila ovqatlar tayyorlab, Abu Ayyubning uyiga keltirishar, Alloh roziligiga erishish umidida Sarvar anbiyoga tortiq qilishar edi. Ilk safar 10 yo 11 yoshlardagi bir bola taom keltirdi. Ey Allohning rasuli, bu ovqatni onam berib yubordilar, deya mas'um ko'zlarini
payg'ambarimizga tikib ostonada turib qoldi. "Oting nima?" deb so'radilar Rasululloh. "Zayd ibn Sobit." Ertangi kunining buyugi Zayd. Allohning kitobini ilk bor rasman qog'ozga tushirib, islom ummatiga abadiy xotira qoldiradigan Zayd. Rasulullohning sahobalari orasida Hazrat Abu Bakr va Umar roziyallohu anhu ilk bora Qur'oni Karimni bir joyga to'plash, yozish vazifasini olishga loyiq ko'rilgan Zayd. So'nggi nafasigacha bu saodat tojiga dog' tushirmay yashaydigan va ertaga Robbiyul olamin huzuriga xatla bitilgan ilk Qur'on bilan boradigan sharafli inson. Keltirgan ovqati sutga non to'g'rab va sariyog solib tayyorlangan taom edi. Zayd u yerdan qalbi mehriga to'lib qaytdi. Ketidan Rasulullohning rahmat va barakot tilab qilgan duolari oliy devonga yetkazildi. "Yaxshi bor Zayd. Asrlar davomida senga ko'ngil to'la hurmatlar va salomlar yetib tursin." Payg'ambarlar imomi sallallohu alayhi va sallam bismilloh deb endi taomga qo'l cho'zgan ham edilarki, Sa'd ibn Uboda tirit bilan qaynatma go'sht olib kelib qoldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Abu Ayyubning uyida ekanlar, hamma qo'ldan kelganicha izzat ikrom qilgisi kelar, payg'ambarga xizmatlarini taklif etishar, Allohdan rahmat va barokatlar tilashar edi. Bir kuni Abu Ayyub idishini olgani kirib, xonimi tayyorlab bergan sarimsoqli taomga Rasululloh qo'l tekkizmaganlarini ko'rdi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem izah verdiler. İçide sarımsak var eken. Abu Ayyub Peygamberimizin nima demokçi ekenliklerini tole çünmedi. "Sarımsak haram mı ey Rasulullah?" diye soradı havadırlanıp. "Yok. Ama men yemayman. Çünkü men sen kormaydigan ve gaplashmaydigan Jabroil Amin bilan roparama ropara sozlashaman" dediler. Shundan keyin Rasulullohning dasturxonlariga piyozli va sarimsoqli ovqatlar qo'yilmadi. Hijrat safari chog'i o'rkachida Rasulullohni keltirgan tuya mutlaqo bir farishtaning buyuk bir ehtimoli ila Jabroil Aminning idorasi ostida edi. Kelib cho'kkan joyi esa koinot egasi tarafidan Masjid-i Nabaviy sifatida tayin etildi. Buyuk Mavlo payg'ambarlar imomi sallallohu alayhi va sallamning shu yerda ibodat qilishini, muborak vujudining shu yerda qolishini xohlagan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bir kuni Madina kattalariga tuya cho'kkan maydonni ko'rsatib, masjid qurish uchun sotib olmoqchi ekanliklarini aytdilar. Muoz ibn Afro, "Bu yer mening himoyamdagi Sahil va Suhayl ismli ikki yetim bolaga qarashlidir. Men ularning ko'nglini olaman, bu yerni esa Alloh rizosi uchun beraman" dedi. Bu taklif qabul etilmadi. Madinaliklarning hatto maydon egalari bo'lmish yetim bolalarning samimiy takliflari ham rad etildi. Hazrat Abu Bakr roziyallohu anhudan qarz olib yerni haqqini berdilar. Shunday qilib, Rasul akram sallallohu alayhi va sallam bir masjid qurish uchun ozgina yerni ham pullariga sotib oldilar. Muoz bilan do'stlarining takliflari moddiy jihatdan rad etildi. Lekin ish bu bilangina bitmas edi. Bundan bo'yog'i endi qalblarning asroridan voqif bo'lgan buyuk Mavlonning yo'rig'i ila boshqariladigan ma'naviyat olamidagi muomala unga ko'ra yuritiladigan bo'ldi. Alloh taolo bu taklif egalarining maqsad-g'oyalarini bilar edi.
maydonni bizdan hadiya sifatida qabul eting deyayotganlar bu so'zlarni til uchida aytyaptilarmi yoki chin ko'ngildan aytyaptilarmi? Takliflarga oliy devonda shu tomondan qaraladigan, shu jihatdan baho beriladigan bo'ldi. Masjid quriladigan maydonda bir necha tup xurmo bor edi, kesildi. Ilgari u yerga ko'milgan 1-2 mushrikning qabri ochilib, suyaklari boshqa joyga ko'chirildi. Yer tekislandi, bir yondan g'ishlar qo'yila boshlandi. Rasululloh Madinani sharaflantirgan ilk kunlarda musulmon bo'lganlardan biri Ummu Sulaym xonim edi. Eri Molik islomni qabul etmadi. 10 yoshga qadam bosgan bir o'g'illari bo'lib, ismi Anas edi. Ummu Sulaym yolg'izgina Anasning ham islomga kirishini istar edi. Haqiqiy ma'noda odam bo'lishini orzu qilar edi. Shu sababdan unga shahodat kalimasini aytirishga, Muhammad Allohning quli va elchisi ekaniga ishontirishga harakat qilar edi. Eri Molik bundan norozi edi. O'zi Ummu Sulaymaning musulmonlikni qabul qilganiga qarshi, endi o'g'ilchasini ham shu yo'lga yetaklayotgani sabr kosasini to'ldirdi. O'g'limning e'tiqodini buzma dedi. Xotini bunga javoban men uning e'tiqodini buzyapman dedi. Eri xotin orasida chiqqan murosasizlik oxiri borib janjalga aylandi. Baqir chaqiruv so'kinishlardan keyin Molik uydan chiqib ketdi. Yo'lda bir dushmaniga duch kelib urushib ketishdi va Molik halok bo'ldi. Anas yetim, Ummu Sulaym beva qoldi. Ummu Sulaym islomni qabul qilishiga qattiq qarshilik ko'rsatgan erining o'limiga ko'p mag'zun bo'lmadi. Faqat bundan buyon dinining buyruqlarini bemalol ado qiladigan va bu masalada unga hech kim to'sqinlik qilmaydigan bo'ldi. Bu arada Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tutingan o'g'illari Zaydni Abu Rofi degan bir madinalik bilan qo'shib yo'lga chiqardilar. Ular Makkaga borib, u yerdan qolgan bola chaqalarni olib kelishlari kerak edi. Abdulloh ibn Salom Makkadan kelgan aziz mehmonni bir martagina ko'rgan, suhbatini olgan, qalbida kenglik va rohat his etgan edi. Bir muddat kutdi, taraddudlandi, ammo kunlar o'tgan sayin u zotga tobora yaqinlik sezaverdi. Bugungi ishni ertaga qo'ymaslik kerak. Ayniqsa bunday muhim bir masalaga loqaydlik qilish yaxshilik keltirmaydi. Otasining va bobosining eshigini qoqib, qani yuringlar endi degan ajal bir kuni yana kelib qolsa eyvoh degani bilan ish bitmaydi. Qabohat faqat o'ziga oid bo'ladi. Qat'iy qarorga kelish uchun bir borib ko'rishing kerak. Ey Ibn Salom dedi o'ziga va o'ychan odimlar ila yo'lga tushdi. Anchadan beri so'nggi payg'ambarning zuhur etishi kutilmoqda edi. U zot Madinaga ko'chib kelmaslaridan oldinoq juda ko'p sifatlarini Tavrot orqali tanir edi. Shaharga kelgan kunlari uni olomon orasida ko'rdi. Qalbida bunday odam yolg'onchi bo'lmaydi deb qanoatlandi. Ikkinchi bor ko'rganida va so'zlarini eshitganida bu qanoati yanada mustahkamlandi. Qabiladoshlari bo'lmoq yahudiylarning bu ishga qarshi chiqishlarini bilar edi. O'zlaridan bo'lmagan payg'ambarga ikki dunyoda ham ishonmasliklarini aniq edi. Bir necha yil avval Tavrotni o'qigan otasi Salmonning chiqadigan bu payg'ambar Xorun avlodidan bo'lsa, unga iymon keltiraman va uni qo'llab-quvvatlayman, aks holda inkor etaman degani hanuz xotirasida. Ehtimol otasi bu so'zni o'g'liga ertaga tutishi lozim bo'lgan yo'lni o'rgatish uchun so'zlagandir.
Otasi allaqachon hayotdan ko'z yumib ketdi. Tirik bo'lganida ham iymon keltirmasligini o'sha vaqtda ma'lum qilgan. Lekin bu kelgan kishi haqiqatan payg'ambar bo'lsa, unga iymon keltirmaslik qandoq bo'larkin? Yillarcha Tavrot o'qidi. Agar Tavrotni o'qish unga qaysarlik va inkor keltirsa, bila turib haqqa qarshi chiqishni o'rgatsa, Tavrot o'qilmaydigan johillardan ham johilroq sanalmaydimi? Hech bir ahmoq bila turib o'zini olovga tashlagan odamdan ham ahmoqroq bo'la olmaydi axir. Ishni tez hal etgani ma'qul. Yahudiylarning ta'ziqi boshlansa, balki bunday muhim masalani hal etolmay qolishi mumkin. Hisob kuni janobi haqqi yahudi qavmdoshlarimning so'zidan chiqolmadim, shuning uchun iymon keltirolmadim deydimi? Aqldan bo'ladimi shu ishi? Shoyat bu kelgan kishi payg'ambar bo'lmasa, masala o'z-o'zidan hal bo'lar edi. Abdulloh ibn Salom mana shunday o'ylar og'ushida Abu Ayyubning eshigiga kelib qoldi. Mehmoningiz bilan ko'rishmoqchiman dedi. Nabiy Akmal sallallohu alayhi va sallam hazratlariga xabar berildi. Abdullohni ichkariga da'vat etdilar. Hol ahvol so'ralgach, Abdulloh asl maqsadga o'tdi. Yo Muhammad, sen payg'ambarlikni da'vo qilyapsan, izn berasanmi bir necha savol bersam? Xohlaganingni so'ra dedilar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Qiyomat alomatlaridan birinchisi nima? Insonlarni sharqdan g'arbga suradigan otashdir. Jannatga kiradiganlarning ilk yemishi nimadir? Baliq jigarining osilib turgan qismi. Bola nima uchun otaga, onaga tortadi? Erkak suvi ayolnikidan o'tib, ustun kelsa bola otaga, ayolning suvi erkaknikidan o'tib ustun kelsa onaga tortadi. Har 3 savolga olingan javob Ibn Salomni to'la qoniqtirdi. Abdulloh yana ko'plab savol berishi mumkin edi, chunki oxirgi payg'ambar sifatlari haqida anchagina ma'lumotga ega edi. Ammo insof bilan qaraganda shuning o'zi ham kifoya edi. Boshqa narsa so'ramadi. Men guvohlik beramanki, yo Muhammad, siz Allohning rasulisiz dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yuzlarida mamnunlik nishonlari paydo bo'ldi. Hanuz yo'l charchog'idan forig' bo'lmagan edilar desa bo'lardi. Tavrotni o'qiy berib suv qilib ichib yuborgan bir yahudiy olimi o'z istagi bilan kelib iymon keltirishi butun charchoqlarni tarqatib yubordi. Abdulloh uyiga qaytib oila a'zolarini to'pladi. Sizlarga yashirin va muhim xabarim bor dedi. Qarindosh urug'lari sergaklanishdi. Nima ekan u? Hayotimning eng muhim va eng saodatli qarorini berdim. Tinchlikmi? Allohning oxirgi payg'ambari bilan tanishdim va uning dinini qabul qildim. Rostdanmi? Deb ajablandi ammasi. Albatta rost. Qanday qilib Musoning dinini tark etding? Allohning g'azabidan qo'rqmaysanmi? Men Musa payg'ambarning dinini tark etganim yo'q. Aksincha, uning amrini va ummatiga qilgan vasiyatini bajo keltirdim. Bu kelgan payg'ambarni Musa eng so'nggi keladigan payg'ambar deb mujdalagan edi. Unga iymon keltirish bizning vazifamizdir. Agar iymon keltirmasak, Tavrotning hukmini poymol etgan bo'lamiz hamda Musa payg'ambarning vasiyatiga amal qilmagan bo'lamiz. Yaxshilab tekshirdingmi? Tag'in adashayotgan bo'lmagin. Tekshirdim ammajon. Sinab ham ko'rdim. Boz ustiga uni ko'rar ko'rmas eski qadrdonimday tanidim. Munozara ortiq davom etmadi.
O'sha kuni kechki ovqatga Abdullohning uyiga yig'ilganlarning hammasi yangi dinga, islom diniga kirdilar. Abdulloh u kecha bir tush ko'rdi. Ta'rifi bitmas darajada keng va ko'rkam bir bog'. Bog' o'rtasida bulutlarni teshib o'tguday bir ustun qad rostlagan. O'zi ham bu ustun tagida turgan emish. Bir sado eshitdi. Qani shu ustunga chiq. Men bunga chiqa olmayman. Bu arada ortada bir yordamchi paydo bo'ldi. Abdullohning libosidan tutib ko'tardi. Abdulloh uning vositasida bemalol yuqoriga chiqa boshladi. Chiqdi, nihoyat tepadagi tutquchga yopishdi. Va mahkam o'rnashib oldi. Ayni sado yana bu tutquchni mahkam ushla dedi. Uyg'onganida qalbida huzur halovat his etdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam huzurlariga shoshildi. Ko'rgan tushini ipidan ignasigacha hikoya qilib berdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam unga kulimsirab tushini tavil ettilar. Bog' islom dinidir. U ustun islom ustunidir. Yopishganing tutquch esa to o'lguningcha islomda qolishingga alomatdir, deb mujda berdilar. Kechagi muhim qarorning naqadar to'g'ri va o'rinli ekani ma'naviy olamda ham tasdiqlangan edi. Abdullohning ko'ngli huzur va sukunatga to'ldi. Ilmning foydasini Ibn Salom shunday ko'rgan edi. O'sha kunlari nozil bo'lgan bir oyatda kufr keltirganlar sen payg'ambar emassan deydilar. Aytginki, sizlar bilan mening o'rtamizdagi berlashuvni hal etishga Allohning shohidligi va kitobi ilmidan xabardor kishi kifoyadir. Ra'd surasi 43. oyat deyildi. Bu oyatdagi kitob ilmidan xabardor kishi deganda Abdulloh ibn Salom va u kabilar nazarda tutilganiga shubha yo'q. Makka Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu shaharni tark etganlardan beri u kishidan tuzukroq xabar ololmagan ikki qizlari bir kecha eshiklarning ohista ovozla taqillayotganini eshitdilar. Shu qadar ohista eshik qoqayotgan odam go'yo qo'shnilar eshitmasin deyayotganday edi. Opa singilni birdan hayajon qopladi. Tun yarimida kim ham kelishi mumkin? Bir-birlariga tikildilar va eshikka yaqinlashdilar. Kim u deya so'roqladilar. Men Zaidman. Shivirlab aytilgan bu kalimalar opa singildagi qo'rquvni bir onda ketkazdi. Ko'ngillarini sevinch qopladi. Ovoz egasini darhol tanidilar. Eshikni ochdilar. Qalaysizlar Ummu Gulsum, Fatima? Yaxshimiz. Ey Zayd, o'zing ham omonmisan? Otamdan nima xabar bor? Zayd janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning salomlarini yetkazdi. O'zlarini Madinaga olib ketmoq uchun kelganini tushuntirdi. Nihoyat yaxshi xabarlar keldi, ko'ngillarga suv sepildi. Tayyorgarlik uzoq cho'zilmadi. Ummu Gulsum, Fatima payg'ambarimizning xotinlari Savda, enaga Zaydning xotini Ummu Ayman, o'g'li Usomalar hozirlik ko'rib tez orada yo'lga chiqildi. Boshqa tarafdan Abu Bakrning o'g'li Abdulloh, onasi va singlisi Oyshani olib, ular ham Madina sari yo'l olishdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Madinada yashay boshlaganlariga bir oy bo'lganida Quba qishlog'idan eski tanishlari bir necha musulmonlar kirib keldi. Yuzlarini g'am bosgan, ko'zlarida mahzunlik. Odatda do'st do'stini ko'rsa sevinadi, ammo do'sti g'am tashvishda bo'lsa qanday sevinadi? Salom bo'lsin sizga ey Allohning payg'ambari. Sizlarga ham salom bo'lsin ey Qubolik mu'minlar. Achchiq xabar bilan keldik yo Nabiyalloh. Kulsum ibn Hidim
vafot etdi. Haqiqatan ham achchiq xabar edi. Bu xabardan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ham g'amgin bo'ldilar. Quboda Qulsumning uyida mehmon bo'lgan edilar. Birodarlarini olib, tezda yo'lga chiqdilar. Qulsum ko'p mushriklar qatori umrini butparastlikda o'tkazgan, sochlarini butga sajda qila-qila oqartirgan odamlardan edi. Ammo hayotining oxirgi yilida Makka taraflardan esgan shirin bir shamol unga yangi bir hayot va ruh hadiya qildi. Bu shamol uning ko'zlarini ochdi. Kechgacha oldida bosh qo'yib ibodat qilgan butlari biror iloh bo'la olmasligini, ular oddiy tosh yoki quruq yog'ochgina ekanini angladi. So'nggi yil pushaymonlik yili bo'ldi. O'tgan kunlarining zarari ila ziyoni ila o'tganini faqat shahodat kalimasini aytgan onida Makkadan esgan shirin shamolning hidini jigarlariga singdirganidan keyin angladi. Aqlini ishlata olgan insonlar kabi yashamaganini, o'zini yaratgan Robbini o'ylamasdan hayot kechirganini tan oldi. Shu kunga qadar iloh deb bilgan butlariga haqorat nazari ila qaramaguncha rohat qila olmas edi. Sindirib parchalamaguncha huzur topa olmas edi. O'lim kunining asta-sekin yaqinlashib qolganini o'ylashi uni ko'zlarida yosh ila Robbining ulug' dargohiga olib ketdi. Juda ko'p kishilar hurrak otib uxlayotgan soatlarda mag'firat tilab yolvorishlar ila ingrab turdi. Mehmon navoz bir zot edi. Musofirlarga ikrom qilib xushlanadigan, yo'lovchilarga yordam berib huzur topadigan bir tabiat sohibi edi. Ammo bir kun kelib olamlarning sultoni, payg'ambarlar imomi ham uning uyida mehmon bo'lishini hatto xayolidan o'tkazmagan edi. Lekin taqdir bu yo'lda ko'rindi. Dunyo va oxiratning tanho janobi uning eshigiga keldi. Qariyb 2 haftacha bu uy Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning nafaslari ila muborak borliqlari ila yangidan inshoo etildi. Koinotning qalbi bu uyda ura boshladi. Kulsum bir juma kuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni Madinaga kuzatar ekan hayotining oxirgi oyini yashayotganini bilmagan edi. Albatta, bir oy burun Kulsum olamlarning sultoni salomat yurti bo'lmish Madinaga kuzatgan bo'lsa, mana endi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uni yana bir salomat yurtiga, abadiy huzur va sukunat olamiga malaklarning sherikligi va yo'ldoshligida kuzatib qo'ydilar. Kulsum Allohning rasulini imkoniyati boricha izzatladi, hurmat qildi. Ulug' Alloh ham rasuliga ikromda bo'lgani sha'niga loyiq bir shaklda ikrom ila hurmat etajak. Kutganidan ziyoda e'tibor qilajak. Ulug' Alloh rasuli eng muhtoj bo'lgan onida uni mehmon qilgan, ikrom ko'rsatgan insonni unutib, mukofotsiz qoldirarmidi? Bunday bo'lishini hatto faras ham qilib bo'lmaydi. Zotan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam payg'ambarimiz Kulsumni xos bir omonating o'laroq oxirat olamiga yo'lchi qilgan deya Robbilariga murojaat qilar. Rahmating ila, mag'firating ila, lutfing ila va qaraming ila muomalada bo'lgin deb yolvarar edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir oy oldin o'z qo'llari bilan qurgan va Quba qishlog'ining aziz ahliga hadiya etgan masjidda Robbilarining huzurida turib, ashoblariga imom bo'lib namoz qildilar. Top-toza qo'llar, top-toza ko'ngillar tashigan edi bu masjidning toshlarini. Bu masjidning poydevorlarida faqat Allohga qullik tuyg'usi yotadi. Erishilmas darajada bir hurmat va sevgi bu muborak binoning poydevorlariga
joylashgan edi. Kulsumni ko'rinishidan qora tuproqqa, ammo haqiqatda jannat bog'laridan bir bog'chasiga o'z qo'llari bilan ko'mgan Rasuli Kibriyo mahzun bir ko'ngil ila Quboni tark etdilar. Qisqa bir vaqt tanish bo'lishdi, ammo abadiyatga qadar unutilmaydigan bir xotira qoldi Kulsumdan. Kulsum jazo va hisob kunida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurlarida Qubodagi uy sohibi o'laroq munosib joy oladi inshaalloh. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qizlari ila ko'rishishlari juda hayajonli bir sahna edi. Otalariga o'lim hukmini o'qigan Makka shahridan bunday oppa oson chiqib Madinadek bir iymon yurtiga qazosiz, balosiz yetishish hazilakam gap emas edi. Ummu Gulsum va Fatima bir necha kun davom etgan charchoqli va hayajonli yo'lchilik endi ortda qolganidan va suyukli otalarining bag'riga olinganlaridan sevinch ko'zyoshlarini uzoq vaqt to'xtata olmadilar. Ruqiya sal oldinroq eri Usmon ibn Affon bilan birga hijrat qilib kelgan edi. U ham hamshiralarini bir-bir bag'riga bosdi. Yaqin bir yildan beri ko'rmagan edi opa-singillarini. Toya-toya hidladi. Toya-toya yig'ladi. Endi Makkada opalari Zaynab qoldi. U xolavachchasi Abul Osga turmushga chiqqan edi. Undan Madinaga faqat salom keldi. O'zi qachon keladi? Qachon otasini ko'radi? Noma'lum edi. Quyulgan g'ishtlar qurib, masjid qurilishi boshlandi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam birinchi toshni o'z qo'llari bilan qo'ydilar. Undan keyin payg'ambarimizning amirlari ila Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali radhiyallohu anhu galma-gal bittadan tosh qo'ydilar. So'ngra har kimga keltirgan toshini qo'yishga izin berdilar. Poydevor ma'lum bir balandlikka yetgach, g'isht tera boshlashdi. G'ishtlar biroz katta, bir donasini bir kishi bazo'r ko'taradigan darajada og'ir edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam g'ishtni ham, tuproqni ham o'zlari tashidilar. Yillarcha bu xotirani rivoyat qilgan shohidlar U zotning changga, tuproqqa belangan muborak vujudlarini doim ko'rib turgandek gapirishar edi. Zilzambil g'ishtlarni yelkaga qo'yib yoki qo'ltiqlab inshoat sari borar ekanlar. Sarvar olam sallallohu alayhi va sallam. Allohim bu tashiyotgan yukim Haybarning hurmosi yo Boshqa hosili to'la yuk emas, qasam ichaman Robbimga, bu yanada toza, yanada xayrli bir yukdir. Ma'nosiga yaqin bir baytni aytar edilar. Mu'minlar ham u zot bilan birga ayni shu baytni sevinch bilan takrorlashar edi. Vujudlar masjidga tuproq va g'isht tashiydi. Ko'ngillar bu masjidda sajda qiladigan Robbul alaminga yo'nalgan edi. Sevinchla takrorlanayotgan bu baytlar ko'ngillarning eng teran go'shalarida jo bo'lgan tuyg'ularni, tushunchalarni ifodalamoqda edi. Ha, bu zamin, bu tuproqlar yanada xayrli, yanada pokizadir. Haybar yahudiylari olamni fasodga to'ldirishga Bir sarmoya o'laroq to'plagan yuk bilan bu tuproqlarni tenglashtirib bo'larmidi? Haybarning xurmolari Allohning bir ne'matidir. Insonlarning qornini to'yg'azardi, xolos. Ammo bu tuproq va bu g'ishtlar bilan inshoat etiladigan masjid qiyomatgacha mu'minlarning suyukli ibodatxonasiga, ziyoratgohiga aylanajak va payg'ambar masjidi unvoniga ega bo'lajak. Bu masjidda o'qilgan bir namoz boshqa masjidlarda o'qilgan 1000 namozdan afzal bo'lajak. Yillab
Gunohlarga botib ketgan qalblar bu yerga kelib hurmat yuzasidan sajdaga bosh qo'yajak va onasidan tug'ilgandek pokiza holda kelajak edi. Butunlay bir masjidning tosh u tuprog'i Xaybarning yomonlik va fasod uchun yig'ilgan yuklaridan albatta xayrliroq bo'ladi. Nabi akram sallallohu alayhi va sallam ba'zan Allohim, hayot faqat oxirat hayotidir. Ansorni ham, muhojirni ham yorlaqashingni tilayman. Ma'nosida bayt o'qir edilar. Ba'zan bu baytda so'zlar o'zgarar. Allohim, mukofot oxiratda o'zing beradigan mukofotdir. Ansorga ham, muhojirga ham saxiylik qilishingni, ikrom ihson etishingni tilayman der edilar. Va quchoqlaridagi g'ishtga muborak peshona terlari to'kilsa, yuzlarida tabassum ila ishlar edilar. U zotning bu holatlari hech bir manfaat ko'zlamasdan xolis Alloh rizosi yo'lida ter to'kayotgan pok qalbli insonlarga g'ayrat berib, oxiratda erishiladigan qiymatli mukofotni ko'z oldilariga keltirib qo'yar edi. Ish qizg'in davom etar ekan mu'minlardan biri payg'ambar ishlayapti bizlar o'tiramizmi? Bu holimiz ojizlarga yarashgan hol bo'ladi-ku ma'nosidagi baytni o'qidi. Atrofdagilarga yoqib tushdi bu bayt. Ish orasida endi hamma la in qodna va nabiyu ya amal baytini takrorlay boshladi. Bu baytni kim biladi necha marta takrorladi Ammor. G'ishtga borayotganida ham, g'isht ko'tarib qaytayotganida ham og'zidan shu bayt tushmadi. Madinalik bir ishchi bu baytni ilk bor Ammordan eshitib, go'yo o'ziga kinoya qilayotgandek tuyuldi. Takrorlangan sari uning jig'iga tega boshladi. "Menga qara Sumayyaning o'g'li," dedi. Ertalabdan beri nima deb shivirlayotganingni bilib yuribman. Bas qil yetar endi. Yo'qsa shu tayoq bilan burningni o'lchab qo'yaman. Ammor unga ma'sum nazar bilan boqdi. Aqliga hatto xayoliga ham kelmaydigan tarzda baholangan edi uning so'zlari. Holbuki bu so'zlarni so'ylagan sari Rasuli Kibriyoga yana bir odim yaqinlashayotgandek his qilar. U zotning borliqlarini tashqida emas, qalbining teranliklarida tasavvur qilayotgan edi. Biroq boyagi odamning gapini Nabi akram sallallohu alayhi va sallam ham eshitdilar. Shu sababli Ammorning "Men bu baytda seni nazarda tutmaganman" deyishiga hojat qolmadi. Bu odamlar Ammor bilan nimani tortishadilar? Ammor menga ko'z qarog'im kabi yaqindir dedilar. Ehtimol Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Ammorni ko'zimning qorachig'ini asragandek asrayman. Unga urilgan tayoq menga urilgandekdir demoqchi bo'lgandirlar. Payg'ambarlar imomi Sayyidimizning bu iltifotlari uchun Ammor hatto burniga tayoq tushishiga ham sevinchla rozi bo'lar edi. Imoni mustahkam ekani xossatdan Qur'on oyatlarida bayon qilingan Ammor haqida nabiylar sarvari yana Ammor boshidan tirnog'igacha iymon bilan to'ladir. Iymon uning iliklarigacha kirgandir deya marhamat qilganlar. Sayyidimizning bu kunga iltifotlarini eshitgan Ammorga endi qo'rquv va tashvish hech narsa bo'lmay qoldi. Ammor boy emas edi. Allohning va Rasulining rizoliklariga erishish yo'lida biror saf xarajat ihson in'om qila olmagan, ammo imkoni bo'lganida ko'p narsasini emas, hamma narsasini hech o'ylamasdan beradigan darajadagi bir sevgi bilan payg'ambarimizga bog'langan edi. Abadiy saodatga u zotning irshodi ila erishgan. Axir, u zot
o'l degan joyda o'lish u uchun bir sharaf va obro' masalasi edi. Ammo bu iltifotdan Ammorning boshi g'urur ila ko'tarilmadi. Shukr tuyg'usi bilan, minnat hissi bilan egildi. Ko'ngilning eng teranliklaridan kelgan hech qanday yomon his kirlatmagan sof va tiniq so'zlar malakut olamiga yuksaldi. Allohim, senga hamd aytaman va shukr qilaman. Shivirlab aytilgan bu birgina jumlaga ayni tiniqlikda bo'lgan bir necha tomchi ko'z yosh hamroh bo'ldi. Lekin buni biror kishi sezmadi, chunki bu issiqda og'ir toshlarni tashir ekan shundoq ham peshonalardan ter to'kilayotgan edi. Bu terlar ham, ko'z yoshlar ham ertaga ayrı-ayrı. Shu bilan birga o'zaro musobaqalashayotgandek qiymat qozonib, Nabiy Akmal hazratlarining kim Alloh rizosi uchun bir masjid qursa, Alloh ham uning uchun jannatda bir qo'shiq quradi degan mujdalari ro'yobga chiqacak. Xullas, masjid qurilishi Alloh rizosi uchun olingan nafaslar, Alloh rizosi uchun tashlangan qadamlar, tashilgan g'ishtlar, qorilgan loylar hamrohligida davom etar edi. Bir necha kun o'tdi. Buni qarang, yo Rasululloh, meni o'ldiradi bular. O'zlari ko'tara olmaydigan yuklarni menga yuklatishyapti, deb qoldi Ammor. Dar haqiqat hamma bittadan g'ish tashisa, uning orqasiga ikkita yuklashibdi. Terlab pishib ketgan, chang va tuproq ter bilan qorishib ajib bir tusga kirgan. Bu tus yuk ostida xorigan vujudga ayrı bir rang qo'shar edi. Hazrati Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam kulimsiradilar. Bu holatni ko'rgan va kelajakda mu'minlarning onasi unvonini oladigan Ummu Salama radhiyallohu anhuga aytdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sayyidimizni uning sochlariga qo'ngan chang va tuproqni qoqayotgan holatda ko'rdim. Derdilarki, "Shoring qursin ey Sumayyaning o'g'li, seni o'ldiradiganlar bular emas, seni o'ldiradiganlar yo'ldan ozgan bir jamoatdir." Ancha keyin hidoyat imomi bo'lmuş janobimiz sallallohu alayhi va sallam atrofdagilarga qarab, "Ammorni osiy bir jamoat o'ldiradi," dedilar. Ammorning ichida bir uchqun jizzillagandek bo'ldi. Nimaligi noma'lum, qisqa bir muddat ichida kelib ketadigan bir uchqun. Keyin men ham insonman, haq uzra bo'lay, haq yo'lda o'lay, qanday o'lsam ham degan xayollardan lablarida bir kulimsirash sezildi. Zotan dunyoning oxiri ham o'lim bilan bitmaydimi axir? Bu o'y fikrlar Ammorning zehnini mashg'ul qilar ekan, Rasululloh hazratlari sallallohu alayhi va sallamning qo'llari uning yelkasini silar edi. Ey Sumayyaning o'g'li, hammaga bittadan mukofot bo'lsa, sening mukofoting ikki barobar beriladi. Dunyodan eng so'nggi nasibang esa bir ichishlik suvli sut bo'ladi. Seni yo'ldan ozgan jamoat o'ldiradi, dedilar yana. Bu so'zlar masjidda ishlayotgan ishchilar orasida yoyildi. Nigohlar Ammorga ayricha bir ma'no ila boqa boshladi. Qachon sodir bo'lishini yolg'iz Alloh biladigan xosiyatsiz bir mujodala. Va bu mujodalada Ammorning joniga qasd qilajak osiy bir jamoatning xayoli keldi ko'ngillarga. Demak, Ammor tabiiy bir o'lim bilan o'lmayacak. Dunyodan oxiratga shahidlik unvonini ham olib, oddiy inson yetishishi mumkin bo'lgan eng ustun martabani qozonib ketajak. Qanday ajib qismat. Demak, bu oilaning har bir a'zosi shahid bo'lajak.
Oliy devonning jazo va hisob kitobi uchun qurilgan kunda shahidlar oilasi safida borajaklar huzuri Mavloga. Yillarcha avval dastlab onasi Sumayya, keyin otasi Yosir mushriklarning qo'lida ingrab-ingrab jon bergan edilar. Islom bayrog'i ko'tarila boshlagan yillarning ilk ikki shahidi bo'lishdek barhayot bir nom qozongan edilar. Yolg'iz qolgan Ammorning iymoniga Alloh va Rasuli birgalikda guvohlik bergan. Koinot chevrasida bundan ham ortiq guvohlik topib bo'ladimi? Ammorning o'zi ham bir paytlar kufr yo'liga qaytmagani uchun iskanjaga tobe tutilgan. Hayotning oxiri damlarida esa haqiqatning va adolatning tarafini tutgani uchun joniga qasd qilinajak. Dunyoning hech bir narsasiga sohib bo'lmagan, biroq dunyo evaziga ham topib bo'lmaydigan bir sharafni kichik qalbidagi iymon bilan, hurmat bilan, muhabbat bilan topgan edi Ammor. Asrlar berisidan sizga sevgilarimiz, hurmatlarimiz va salomlarimiz. Madinada Qur'ondan ilk nozil bo'lgan sura Baqara surasi bo'ldi. Vaqti-vaqti bilan turli hadislarga aloqador o'laroq oyatlar tushar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Makkada bo'lganidek, bu oyatlarni qaysi suraga va qaysi oyatdan oldin va keyin yozishlarini ashoblariga bildirar edilar. Bu ham payg'ambarimizning qalblariga kelgan ilhom natijasida bo'layotgani shubhasiz bir haqiqat edi.